Xitoy doiralari Sharqiy Turkistonda atalmış muqimlikni saqlash va qora kuchlarni yo'qotish nomida xalqni ishbirlikka majburlagandan keyin bir qism joylarda yerlik doiralarning xalqqa bir-birini pash qilish uchun vaqt belgilab berganligi o'tirg'i chiqdi. Xabar qilinishicha, Oqsu viloyatlik partikom, Vali mahkamasi, viloyatlik intizom tekshirish komiteti, jamoat xavfsizlik idorasi va adliya komiteti birlikda uqtirish chiqarib, xalqdan atalmış qora kuchlar deb atalgan va shubhalik bo'lgan kishilarni 2019-yil 30 maygacha pash qilishni talab qilgan. Kuzatuvchilar bo'lsa Xitoyning atalmış 3 xil kuch nomida Sharqiy Turkistonda millionlagan kishini qonunsiz qamagandan keyin yana qora kuchlarni yo'qotish bahonasida texnik ko'p kishini yo'qotishni maqsad qilganligini ilgari surmoqda. Karaman o'g'li Mahmadbey Universiteti inson haq va hurriyatlari o'quvchilar uyushmasi tomonidan unutilgan Vatan Sharqiy Turkiston nomli yig'in o'tkazildi. Yig'inda ommaviy tashkilotlarning vakillari va o'quvchilar qatnashdi. Faoliyatda Sharqiy Turkiston ma'rif jamiyatining bosh kotibi Abdulahad Abdurahmon Sharqiy Turkiston masalasini tonishtirdi. Shuning bilan birga Eskishehir Osman Gazi Universiteti ilohiyat fakultetida o'tkazilgan Otyurt Sharqiy Turkiston nomli yig'inda Sharqiy Turkiston Milliy Majlisining raisi Si Tumturk apandi o'quvchilarning savollariga javob berdi. Rossiya dengiz armiyasi Rossiya bilan NATO orasidagi jiddiylik shakli bo'lgan Baltiq dengizida boshqariladigan bomba etish manevri o'tkazdi. Manevrda Rossiyaning Stivka nomli paraxotidan bomba etildi. Etilgan o'qlarning nishonlarga dal tekkanligi ko'rsatildi. Litva Mudofaa ministrligining bayonotchisi Galkinis 14-aprel bayonot e'lon qilib, Rossiyaning Baltiq dengizida boshqariladigan bomba sinaq qilishni planlaganligini aytgan edi. İran Tashqi ishlar ministri Zarif Amerikaning tang taraflik harakatlariga qarshi turish chaqirig'i qilib, bu siyosatlarning boshqa millatlarga mo tahdid solishga boshlaydiganligini aytdi. İran Tashqi ishlar ministrligining bayonotiga asoslanganda Qatar poytaxti Dohada o'tkazilgan Osiyo hamkorlik dialogi 16-navbatlik Tashqi ishlar ministrligi yig'inida so'z qilgan Zarif Amerikaning siyosatlarini tanqid qildi. Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo bilan o'tkazgan telefon suhbatida Venezuela vaziyati haqida fikr almashtirdi. Ko'rishda Lavrovning Pompeoga Amerikaning o'qituvchilar hukumatni og'dirishga urinayotgan Venezuelaning ichki ishlariga aralashishni qabul qilib bo'lmaydiganligini aytganligi bildirildi. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Pompeo, agar kerak bo'lsa Venezuelaga harbiy harakat etib berilishi mumkin, lekin huquqning tinch o'tkazib berilishini tanlaymiz dedi.